Hürmetli vatandaş, leksimizden devam vatandaşım. Bugünkü ıslahı 2024 yıl 6. ayının 19. gün haftaga çarşamba vatandaş. Yukarıda görüp öttük. Vekiller ümmüge. Amerika Qo'shma Shtatları Davlat Majlisining a'zolaridan tashkillangan vekiller ümmüge. Hindistonning shimolidagi Dharamsala, Tibetla o'ltiraqlashgan rayonga yetib keldi ve Dalai Lama bilan ko'rishdi. Hürmetli Nancy Pelosi hanım, sizin bu qatim bu vekiller ümmigining qatorida bo'lganligingizni tabriklaymiz. Qarşılaymiz, hoş bo'lamiz Nancy Pelosi hanım. Men sizni o'xshatsam 2022 yılı 8. ayının 2. günü Tayvan Taybegi kökten saqab tushgan yulduzdek parlaq bir nur ichida tushgan edingiz Nancy Pelosi hanım. Tayvan bir silkindi. Taybey shahri bir silkindi, to'xtab qoldi. Lekin buningga munosabatlik Junho Xalq Jamhuriyati, ya'ni Jungo quruqligi hozirgacha silkinib o'tadi, hozirgacha chayqalib o'tadi, hozirgacha parokanda va nima qilarini bilmay o'tadi. Nancy Pelosi hanım, siz bugun 2. bo'lib Dharamsalaga, Tibet o'ltiraqlashgan rayonga, Dalai Lama o'ltiraqlashgan rayonga, ya'ni shundoq yulduz bo'lib tushdingiz. Nancy Pelosi hanım, biz bu yulduz bo'lib tushishni va biz bu nurni, parlab turgan nurni Amerika Qo'shma Shtatlarining tashqi siyosatining natijasi ve xarakterlik belgilengen xarakterlik siyaset, tashqi siyaset ekanligini biz bugün ko'rib keldik. Hem şu siyasetin neticesi ekanligini biz ko'zimiz bilan ko'rib o'tamiz. Nancy Pelosi hanım, sizge mübarek olsun. Sizni tabriklaymiz Nancy Pelosi hanım. Endi bir eslab o'taylik vatandaş. Endi siz bilan biz bir eslab o'taylik vatandaş. Bu yıl 4. ayının 23. günü Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Mahkamasi yıllık kişilik hukuk dokulatı ilan qildi. Bundan başka Davlat Shakati Antony Blinken kişilik hukuk dokulatida nima deb ko'rsatdi? Hozir Uyg'uristonda, Şinjan'da qirg'inchilik davomlashyapti. Jungo hukumati davomlashtirib o'tadi dedi. Atsi 4. ayının 24. günü Davlat Shakati Antony Blinken Jungo'ga ziyoratga minib Shanghai shahriga tushdi. 4. ayının 25. günü Beijing'e yetib keldi. 4. ayının 25. günü Jungo Davlat Mudofaa Ministri Dong Jun O'rta Osiyo Olmuta Astanaga yetib keldi ve Prezident Toqayev bilan birlikte harbiy ishlar kelishimi imzoladı. Vatandaşım, 4. ayının 27. günü Amerika Qo'shma Shtatlarining Davlat ishlar katibi Antony Blinken Beijing'den ayrıladigan chaqda shundoq dedi. Biz topshirdik. Qilishga tegishli ishlarni topshirdik. Jungoliklar buni qo'l silib ishlashi kerak. Agar jungoliklar qo'l silib ishlamaydigan bo'lsa, biz Amerikaliklar qo'l silib ishlaymiz dedi. Bugünkü paket, bugünkü natija, bugünkü dağdığa, bugünkü Dharamsaladagi qaynam toshqinlik, men o'ylayman vatandoshim, shu vaqtda topshirilgan vazifalarning birisi. Bugün bunun Jungo tayyorlik qildi. Biz so'zlab o'tdik sizlarga tayyorlik qilganligini, 10 gün, 15 gün, 4 gün, 5 gün Tibet'te ziyoratda bo'lganligini, Şinjan Uyg'ur Abdunum rayoni mustamlik Uyg'uristonda ziyorat bo'lganligini hammasi sizlarga so'zlab o'tdik vatandoshim. Demek Amerika Qo'shma Shtatlarining Davlat ishlar katibi Antony Blinken Jungo bu ishlarni o'zi qo'l silib bir taraf qilishi kerak. Agar qilmaydigan bo'lsa Amerika Qo'shma Shtatlari qo'l silib bir taraf qiladi.
natija yetib keldi vatandosh. Shundaqla 4-oyning 25 kuni Qozog'iston bilan Junxo Xalq Jamhuriyati Davlat Mudofaa Ministri Dong Jun harbiy kelishim imzolab, 5-oyning 7-8 kunlari Jungoning Davlat vaziri Li Chang derhal Ürümçi şehriga, yani mustamlika gubernatorluq shahar Ürümçi shahriga yetib kelib, Alatau chegarasi eg'izini va shundaqla Qorg'oz chegarasi eg'izini ko'zdan kechirdi. Bular nimaga jiddiylashdi vatandosh? Bu jiddiylashishning oqibati mana bugun oshkorlandi vatandosh. Shundaq qildi, o'rinlashtirish shundaq qildi. 5-oyning 16 kuni kelganda bir haftadan keyin Vazir Li Chang Alatau va Qorg'oz eg'izlarini ko'zdan kechirib, mustamlik Uyg'uristonga qaytib kelib, 7 kun o'tgandan keyin Rossiya Federatsiyasining prezidenti Vladimir Putin 5-oyning 16 kunida Beijingga ziyoratga keldi vatandosh. Bu ziyoratning jarayoni nima deyishdi, nima demidi, nimani o'ttirib qo'ydi, nimani qo'ymadi degandek. Bular davlatlar o'ttirisidagi maxfiy suhbatlar vatandosh. Biroq bir ishga bog'lanib kelyapti. Bu yerda bir ish xalqaralashgan, bir ish munosabatli holda bog'lanib kelyapti. Uning natijalarini mana bugun eng oxirgi hisobda ko'rib yetdik desak bo'ladi vatandoshim. Bu qatim Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Majlisi vakillar umigining daramsalog'i yetib berishi, Sargardon hukumat va ruhoniy doi Dalay Lama bilan ko'rishganligi bo'libmi esingizda bor hozir, ya'ni aytimiz 6-oyning 12 kuni Davlat Majlisida ma'qullangan Tibetga munosabatli qonun loyihasida, ya'ni Tibet bilan Jungo o'rtasidagi masalalarni hal qilishni ilgari surish qonun loyihasida nima deyildi? Amerika Qo'shma Shtatlari azalda hech qachon yoki hargiz Tibet Jungoning bir qismi degan emas. Bundaq siyosat maydon to'xtagan emas. Bir jumla vatandosh, bir jumla siz bilan bizga yetadi, tahlil qilishga yetadi vatandosh. Ondan keyin bugun nima debdi? Nancy Pelosi xonim shundoq debdiki, zamon o'zgardi. Vaqt o'zgardi, vaziyat o'zgardi. Biz tahlil qilsak, shundoq 4-5 qatlamda tahlil qilsak, zamon o'zgardi, vaqt o'zgardi, siyosiy hukm o'zgardi, balki Amerika Jungo munosabati o'zgardi. Yep-yangi bir bosqichga kirib keldi. Ahvol o'zgardi. Tayyorlik qiling, Jungo Kompartiyasi. Bu ikkinchi jumla vatandosh. Shuni bilan nima his qildingiz? Men nima dedim? 2 kun ya so'zlayotgan so'zimda boshlandi. Vatandoshlarimning esidiki, men leksiya so'zlagan qachondir bir vaqt shundoq bir jumlani so'zlaganim esimda. Ben nima dedim? Amerika Qo'shma Shtatlari hukumati va G'arb dunyosi Dalay Lamani hargiz chet elda qoldirmaydi. Hergiz chet elde kaldırmaydı. Dalay Lama'nın ümidi chet elde kalmaydı. Dalay Lama'nın ümidi havada kalmaydı. Dalay Lama'nın ümidi küreş işide kalmaydı. O çokum neticeye erişidi. Amerika Qo'shma Shtatlari Dalay Lama'nı Tibet'e elip düşüdü. Mana bugun şuna şamili keldi. Mana onun bahori keldi vatandaşım. Nem dedi? Michael McConnell Dalay Lama'nın aman bir günü Tibet'e qaytishini, o'zining atrofidagi xalqini boshlab, tinch yo'l bilan tinchlik va osoyishlik ichida Tibet'e qaytishini umid qilamiz dedi. Bu bizga Dalay Lama'ga emas, Jungo Kompartiyasiga berilgan signal va bishorat vatandoshim. İş başlandı, tügülle yeşildi. Amerika Qo'shma Shtatlari bilan Jungo o'rtasidagi suhbatning bayoni jarayoni oydinlashdi. Bu jarayon 40 yillik jarayon. Agar xohlasangiz Amerika Qo'shma Shtatlari Junxo Xalq Jamhuriyati bilan diplomatik munosabat o'rnatgan 40 yil, 45 yil bugunda İçinde sözlenip, oturup koyulup, kelayotgan sözler. Mesela ben sizlerge sözlep geldim. Prezident
Amerika Qo'shma Shtatlari sobiq prezident Nixon Jungo bilan diplomatik munosabat o'rnatgan shu kunda. Nixon o'rnatdimi yo Cartermi? Carter ekan. Diplomatik munosabat o'rnatgan shu kunda. Jungo bilan Amerika Qo'shma Shtatlarining munosabati boshlandi. Diplomatik munosabati boshlandi. Diyaloglashish munosabati boshlandi. Bugungacha. Biz mana vatandoshim birinchi bo'lib Tibetlarning vujudida, Tibetlarning oldida bu diyaloglashishning yuz berganligini ko'rdik. Shu vaqtda Jungo Kompartiyasining sekretari Xuyabongning olti nuqtalik siyosatini Tibetga va Uyg'urga qaratgan olti nuqtalik siyosatni sizlarga so'zlab keldim. Bugun men ham shuni ta'kidlayman vatandoshim. Ta'kidlayman, lekin oldingi shart. Qo'ymanglar degan bo'lsa-mu oldingi shart. Qo'ymanglar desa-mu Amerika Qo'shma Shtatlari bu yerdagi shart. Xuyabongning olti nuqtalik siyosati Uyg'uriston masalasini hal qilishdan o'tkinchi davrining belgilangan siyosati bo'lib qolishini umid qilamiz vatandosh. Ishlar mana shunda keldi, vaqt keldi endi. Bu vaziyatni ko'rib ko'zingiz ulgurmaydi, so'zlab so'zingiz ulgurmaydi. Mana shu 3 kun ichida qancha parcha xabarlar kelib qoldi. Maxsus Tibet to'g'risida so'zlayotimiz. Endi bu xabarning atki varianti, atki nusxasi qanday yetib keldi? Bütün torbetlarda mana. Bütün torbetlarda Dalaylama Hindistonning Modi Amerikalik mehmonlar bilan ko'rishgan o'xshaydi. Xabarni ko'mdi. Bütün torbetlarda o'sha xabarlar vatandoshim. Bu siz uchun xo'sh xabar, siz uchun emas, uchun ham shundaqla bütün dunyo uchun. Hem Jungo xalqi 1 milliard Jungo xalqi hem uchur hem sigina vaqt keldi. Endi gap Jungo Kompartiyasi bu vaziyatni qanday qabul qiladi va qanday tanishaydi. Birinchi qadam Jungo Kompartiyasi qanday ifoda bildirdi. Moshada qoldi vatandosh.